Voy voy. Akamiz Bakirni chaqirib o'g'illaricha layk bilan podpiska bosib qo'ying. Biza bo'lsa kommentga ketdi. It aka qo'yib yuboring, Bakirni chaqirib chiqaman. Komment faqat it tilidan ekan. It aka meni el yurt oldida sharmanda qildingiz. Bakir eshitami ekan deb 99 marta ko'rdi. It aka Bakir ketgan, hali kelmaydi, qoching quvlay. It aka qonuniy gaplashaman siz bilan. It akajon faqat tishlamang. It aka ketadi. Aka Bakir uyda emas, gapingizni menga yetib ketavering. Ketdi endi ikkinchi video. İçimge to'ldirib hasrat dog'larim, jimroq boryapman dilga bo'ldirmay. O'rtoqlar, men ham akadan battar ashula aytaman. Men akani ustilaridan kulmayapman. Qaynonani tug'ilgan kuniga nechi pulga kelasiz? Notalar o'lay agar aralashganim yo'q. Uka nota bilan oralaringizda bir nima bo'lganmi uzoqdan kuzatib turibdi. Notalar qishda qaytamiz biz bo'pti dedi. Tikka turib chichibsiz lekin. Odamlar shuncha harakat qilyapti, rangga chiqolmayapti.